Assalomu alaykum hammaga. Navbatdagi qo'y tarozimizni Namangan shahariga olib keldik. Mana qo'ylarimiz. Bu akamizga tarozini 3 yildan o'tganida tarozi olishganida zapchastlarga ozgina ziyon yetib qolgan ekan. Yo'lida qilib zapchastlarni almashtirib yana olib kelib berdik. Aka, bu tarozi ko'ngildagidek bo'ptimi? Xudo xohlasa tarozi ko'ngildagidek bo'pti. O'zimiz ayrim sabablarga ko'ra beparvo bo'lib qolamiz. Lekin Xudo xohlasa ko'ngildagidek qilib chiroyli qilib berishdi. 3 yildan beri shular bilan ishlaymiz. Allohga shukr, yaxshi. Bu adashmasam 7-tarozimiz mana shu tarozi. 7-chisi. Asosiy klientlarimizdan biri bular. Kimgadir shunaqa qo'y tarozilar, mol tarozilar kerak bo'lsa aloqaga chiqishlari mumkin. Bizni manzil Namangan viloyati Pop tumani. Hammamizga shunaqa qo'chqorlar boqishlik nasib qilsin. E'tiborlaring uchun hammaga rahmat.